assalomu alaykum kodiz uchun maxsus haybernet darslariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizlarni haybernet darsaida ko'rib turganimdan bog'atda xursandman bugun sizlarga xudo xohlasa haybernetda qo'shimcha ishlatiladigan expression, <thisativos> <Wasn't> ya'ni amaliyotlar <Seal> mana bu har xil ko'rinishlarda ishlatiladigan qo'shimcha metodlar hokazo hokazolarni bitta ko'rib chiqamiz ya'ni br ham shularni ishlatsa bo'ladi degan ma'noda sizlar bilan ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi op bularni hozir hammasiga birma bir namuna ko'rsata olmaymiz vaqtimiz juda ham ko'p ketadi oddiygina shu narsalar bor ekanligini bilib qo'ysak bo'ldi agar shu e, databezda bu narsalarni ishlatib yurgan odam bo'lsa har bir habrneda ham mana shu narsa bor ekan deb tushunib olib keyinchalik ko'r yozayotgan paytda o'zi avtomatik ravishda yozib ketsa bo'laveradi umuman oladigan bo'lsak hozirgacha sizlar bilan hali qiyinroq e, namuna ko'rganimiz yo'q ya'ni e, mashq qilganimiz yo'q oddiy oddiy shu kichkina kichkina mavzuchalarni o'rganib chiqyapmiz bir biriga ulab sizlar bilan xudo xohlasa kattaroq loyiha qilamiz kattaroq mana shu o'rgangan bilimlarimizni hammasini bitta jamlab shu nimadir projektlar qilamiz xudo xohlasa mana bularni o'rganib bo'lganimizdan keyin ya'ni a, relational mapping bor va shu joylarni o'rganib bo'lganimizdan keyin sizlar bilan xudo xohlasa bir birqanday kichikroq loyiha qilamiz ya'ni shu o'rgangan narsalarimizni takrorlash uchun qo'shimcha kuirlar yozish uchun hokazo hokazolarni hammasinit bittada jamlaydigan loyiha qilamiz va sbuning bilan biz shu o'rgangan bilimlarimizni shu o'rgangan narsalarimizni bitta takrorlab olamiz hop mana bu rjudaham muhim shu tebllarni bir biriga bog'lash foiki ko'rsatish hokazo hokazo bor j joylarni o'rganamiz ya'ni vaqti kelganda xudo xohlasa shu joylarni o'rganamiz va shulardan keyin sizlar bilan xudo xohlasa eperns uchun bitta shu uh, loyiha qilamiz ya'ni shu loyihani 'shu net qismini xudo xohlasa sizlar bilan bajarib chiqamiz ho'p qanaqa loyiha halicha hali seкрeт bo'lib qolversin hali sir bo'lib tursin shu vaqt kelganda sizlar bilan bu narsani ko'rib chiqamiz ho'p endi bugun sizlar bilan xudo xohlasa hybrnet expressionni ko'ramiz ya'ni habernetda mana shu ishoralarni mana shu uh, metodlarni ishlatish mumkinligini sizlar bilan ko'rib chiqamiz demak oddiygina plyus minus ko'paytiruv bo'lish degan amallar bor biz bilasiz buni apdet oda ishlatsak bo'ladi masalan shu view countni har doim birga oshirish boradigan joylar bo'lagan payti o'sha update rda eski view countni olib uni o'rniga birni qo'shib qaytadan yozib qo'y degan joydan shu plyusni ishlatsak bo'ladi xullas mana shu expressionlarni ya'ni amallarni nimada ifodalarni mana shu ishlatsak bo'ladi undan tashqari mana bu taqoslashda bu yerda teng teng emas katta kichik hokazo -yazı hokazolarni bemalol ishlatsak bo'laveradi oando notlarni ham ishlatsak bo'laveradi sizlar bilan adashmasam andni ishlatib ko'rdik ya'ni shu whereda bir nechta yozayotgan paytimiz ver whereni yozib and and bir biriga ulab ketib yozib qo'ygan edik bu parentes ya'ni qovuslarni ishlatishimiz mumkin qovushlarni biz aynan mana bu int not not in not in between hokazo hokazolarda ishlatsak bo'ladi mana qarana shuncha yo'li bor ekan shuncha narsasi bor ekan o'shalardan bemalol ishlatsak bo'laveradi lampochkani osilib turgan ipini 'shu temirchasi oz nimasiga tegib turib oviz chiqyapti o'ylaymanki mikrofonga bilinmayapti hozir bu videoni keyin uni to'g'irlab qo'yamiz ho'p va keyslarni ishlatsak bo'ladi endi katta ko'riladi man o'zim shu keyslarbi ishlatganmiz asosan deylik shu tillaga bag'ishlangan holda masalan bizda bitta post bitta bittauchta tilda bo'lsa o'sha tilni berib yuboramiz o'sha berilgan tildan kelib chiqqan holda ma'lum bir tildagi kontentni oladigan joyda mana shu keyslarni ishlatsak bo'laveradi ho'p stringlarni qo'shish ya'ni sqlda ishlatib ko'rilgan ya'ni sklda shu ikkita stringni bir biriga qo'shibh bor javada oddiygina plyus orqali ikkita stringni bir biriga qo'shib yangi string yasasa bo'ladi nima desa sklda esa o'sha ikkita mana bu parallel chiziq yoki konkat metodi orqali qo'shsak bo'ladi konkat metodi yaxshiroq agar biz o'sha bir nechta qiymatlarni nimadir mana bu chap tarafdagi qiymatlarni o'ng tarafdagi nimadir delimma ya'ni ishora bilan bir biriga qo'shmoqchi bo'laveradi i nimalar bor vaqtni bildiradigan metodlarimiz bor hozir mana bu joyda yozib ko'rsatmadim mana shu yerda masalan buyedabotes yozib ko'rsataman masalan mana konkat metodi bor osha konkat meoddasha nimalarni yozib hab o'sha ekpressionlarni yozib bemalol ishlatsak bo'laveradi va bundan tashqari datelar bor hozirgi vaqtni olish hozirgi yilni hozirgi kunni hokazo hokazolarni olib o'sha bered ham bemalol ishlasak bo'laveradi ya'ni bizda nimalarimiz bor masalan parrent date current date time parrent oladigan yani, o'zi maxsus metodlari bor o'shalarni olib ishlatsak bo'laveradi adashmasam qovuz shartmidi yo'qmidi manimcha qovuz kerak esimda yo'q bitta qarab ko'rishimiz kerak um, loyihada ishlatgan paytimda <coughs> joyiga ahamiyat bermagan ekanman qarab ko'rish kerak qog'oz bormi yo'qmi ho'p i bundan tashqari substring lower upper links bir balo bir balo metodlari bor ekan sizlar bilan adashmasam lower metdni ko'rdik ya'ni shu stringni kichik shriftlarga o'girib beradigan lower metodi u sqolda ishlatiladi shuni bemalol ishlatsak bo'laveradi javada shu to lower to upper degan metodlarga o'xshash metodlar hisoblanadi hop i nallarni ishlatsak bo'ladi allas yoki nalif degan metodlarimiz bor shu nal qiymatlar bilan ishlaydigan ularni ham shus bo'ladi Ester degan metodimiz bor numerik yoki temporal qiymatdagi qiymatlarni qo'shish uchun qulay string ko'rinishiga o'giruvchi str funksiyasi ya'ni numeriklarni stringga o'girib beradigan funksiya ekan o'shani ishlatsak bo'laveradi hop cast kastbor ya'ni type casting bitta tipdan ikkinchi tipga cast qiladigan metodlarimiz bor o'shani ham ishlasak bo'laveradi hop yana hech ko'lning o'zining funksiyalari size, min element max element hokazo hokazo bor ekan endi bularni men ishlatib ko'rmaganman to'g'risi lekin shularni ham ishlatib ishlatsak bo'laveradi ho'p yana qandaydir anavi skallar funksiyalar bor ekan ya'ni n adashmasam minus kosinus bir bola bir bolalar bo'lsa kerak man bularni ishlatib ko'rmganman xullas bunirham ishlatsak bo'laveradi i e, e, gdbc style position parametr mana bu qovuzdan e, ishlatsak bo'ladi esingizda bo'lsa neymet parametri bor mana mana bu pastda yozib qo'yilgan shu neymet parametr orqali qurga parametrni joylashtirar edik endi esa yani, yana bitta yo'lini qaysidir videoda ko'rsatgan edim qovuslarni qo'yib turib o'sha qovuzlarni tartib raqamiga elementlarni joylashtirib ketsak bo'laredi parametrlarni qiymatlarni joylashtirib ketsak bo'lardi qaysidir videoda o'sha narsa gapirilgan edi demak o'shani ham bu yerda shu gdbc dd ishlatiladigan shu qovuz nimani turoqchani shu br ham ishlatsak bo'laveradi va hokazo endi bu yerda bitta qarab chiqdik o'rganib chiqdik hokazo shu narsani o'zi yetadi endi buni amaliyotda shu kerak paytda qidirib topib yana o'shai ishlatib ketsak bo'ladi hozircha ha shunaqa narsa bor ekan e ketishni o'zi kifoya lekin nima bo'lsa masalan real projektga kelgan paytda bu narsani o'sha paytda qo'llab o'sha paytda ma'qul hozir har bittasiga ko'ramiz desak ancha vaqtimiz ketadi agar vaqtingiz bo'lsa bemalol o'tirib har bitta funksiyani o'zingiz test qilib ishlatib ko'ring masalan mana bulardan boshlab mana bularni ishlatib inlarda noti okazoao bo'laveradi oddiygina masalan current time ishlatilgan bu yerda и masalan inlarni ishlataman desam mana bu joyda masalan masalan nam in yoki bunday qilib qandaydir yozib qo'ysa bo'ladihunaq qilib yozib hokazo hokazo yozib ishlatib ketaversak bo'ladi yoki notin qilib mana islatib o'zingiz test qilib ko'rsangiz bo'laveradi va hokazo o'ylaymanki bu tushunarli bo'ldi qiyin emas edi shu shunaqa narsalar bor ekan shunaqa ishlar ekan deb tushunib olsak bo'ldi xudo xohlasa bularni ba'zibirlarini sizlar bilan shu praktika qilayotgan paytimiz ko'rib chiqamiz ba'zi birlarni ko'rdik endi ba'zi birlarini xudo xohlasa yana praktika paytida ko'ramiz ho'p shuning bilan SQL ga moslangan nimamiz tugadi darslarimiz tugadi va xohlasa keyingi darsda sizlar bilan re boshlaymiz n biroz ko'rdik ishlatishlarni ko'rdik slektlarni ko'rdik har xil mappinglarni ko'rib chiqdik yosa bo'ladi lekin hozirgacha sizlar bilan oddiy oddiy qolarni yozishimiz mumkin anai sapco yozolmaymiz join co yozolmaymiz hokazo hkzon ishlatishni bilmaymiz hali Ularni hali o'rganganimiz yo'q endi mana keyingi darsda xudo xohlasa shu tebllarni bir biriga bog'lash hokazo hokazolarni o'rganib bo'lib keyin sizlar bilan mana bu joinlarga o'tib ketamiz joinlardan o'rganib joinlar ishlatib bo'lib keyinchalik mana bu уже bularni tugatgandan keyin bitta proyekt qilib olamiz amaliyot qilib ularni yaxshilab tushunib o'rganib bo'lgandan keyin yana bir buyoqda yana davom etib ketaveramiz mana va bor ekan o'shalarni xudo xohlasa sizlar bilan qurib o'rganib chiqamiz demak keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your bn